Olib keldim. Nimaga aybi? Boksyor bo'lib Xolis zal ketdingizmi? ochiladi desam, chaqiradi. Boksyor bo'lib ketdingizmi? Bu ikki marta boksdan tushdi. Ikkalasida ham yutdi. Qo'limga? В начале декабря у нас Nega sovg'a? первых числа начнется. Nimaga aybi? Bu IBN ambassadori hozir. Zo'r. Umar Kremlyovga katta salom ayting. Хорошо. Bu manga? Да. Rahmat kattakon. Kolleksiyamda yo'q edi. Umar Nazarovichdan iltimos qilaman, kattasini ham bering deyman. Обязательно iltimos qilaman. Keyingi safar kattasini olib kelasan. Xudo xohlasa. Rahmat, tabriklayman. Zal qachon ochiladi? Inshaalloh. Yanvarda. Yilgacha ochiladi. Haligi vinegret yeb, keyin zalga chiqar ekanda, yangi yildan keyin. Dekabrda yana urushyapti IBAda. Dubayda urushadi. Dekabrda ushaman. Kim bilan? MMAda urushdim. Oktagonda urushdim. Ha, kim bilan? Yana o'sha bilan. O'shan bilan. Boksdan endi. Endi boksdan ushaman. Birinchi бой i Abdurozikka qarshi bo'lgan. Ha, professional boksda. Dubayda urushgan. Xudo xohlasa. Inshaalloh. Tayyorgarlik bormi? Osh, somsa, lag'mon bo'lyapti. Yo'q, zalda tayyorgarlik. Biz yordamga keltiramiz, лапа ushlagani kerak. Rahmat. Rahmat katta.